السلام عليكم. زور ممكن ما؟ اه احواتي ايه زورك فيديو كورت كاتن ده Hey, men qarang. Qanaqa odamsiz o'zi? Video ko'rayotdim, xalaqit beryapti. Sal pastroq iloji bormi? Uzr aka, haliga men video ko'rayotganimda haliga mazza qilib yuboraman. Mayli, sal pastroq iloji bormi? Ozgina pastroq. Uzr aka, uzr. Uzr lekin. Xo'p, xo'p. Qoyil. Qoyil lekin. Kechirasiz. Ha? Iltimos, atrofda odamlar bor, sal madaniyat bo'lmasiz-da. Bir yuzmasiz-ku aka. Xo'p, nima qiling? Ha, o'zingiz ham boya o'tiring demasam ham, indamay kelib o'tirib oldingiz, baqirib, kulib o'tiribsiz. Nima qilish kerak? Nima, siz joyingiz sotib olganmisiz bu joyni? Yo'q. Xo'sh, nima qarang? Ha. Men tanimayapsizmi? Kimni? Siznimi? Yo'q. Kim Jahongir Fozilxonmisiz? Tanimadingmi degan qo'shiq bor, shuni endi aytmoqchimisiz menga endi. Sardor Abdumannonovman. Kim? Sardor Abdumannonov. Sardor Axxonni eshitganman. Sardor Mamadaliyevni eshitganman. Sardor Abdumannonov eshitmagan. Mana qarang, Zo'r TV'ni ko'rib turasizmi? Albatta, Zo'r TV'ni hamma ko'radi. O'sha Zo'r TV'da aktyor degan ko'rsatuv bor, ko'rganmisiz? Ko'rganman. Shu aktyor ko'rsatuvini birinchi mavsum g'olibiman. Uzr aka, tanimadim degan. Xafa bo'lmang, tanimadim. Yo'q, mayli, tanib olasiz yaqinda, hech qisi yo'q. Yulduzingiz da beradi. Oy, aka. Ha. Siz meni tanidingizmi? Yo'q, qayerdan taniyman sizni? Birinchi marta ko'rib turibman. Siz televizor ko'rganmisiz hayotingizda? Biror marta ko'raman. Ko'rgansiz-a? Ko'raman. Aktyor ko'rsatuvini ko'rganmisiz? Ikkinchi mavsumini? Aktyorni ko'rganman. Ko'rib tomosha qilgansiz-a? Mazza qilib. Ash ikkinchi mavsumda g'olib bo'lganman. Ha, yo'q. Siz g'olib bo'lganmisiz? G'olib bo'lganmiz. Ha. Esladingizmi? Yo'q, eslamadim lekin. Mayli, omadingiz bersin, gap yo'q, g'olib bo'lgan ekansiz, yulduz ekansiz. Faqat iltimos, sal pastroq, maylimi? Bir-birimizga xalaqit bermaylik. Xo'p. Birinchi mavsum g'olib bo'lish. Voy, lekin mana shu joyiga qoyil qolaman. Haq, gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy iste'dod. Muxlisman. Muxlis. Bos.